Hurmatli tomoshabinlar, hozir ko'rsatuvimizga Anjondan kelgan beklar, shuni ayting. Kimmi? Anjon beklar jamoasi, shuni ayting. Mana aytish kerak. Sahnada Anjon shahridan tashrif berilgan. Shahardan emas. Anjon viloyati deyiladi, qarang. Kimdir, kimdir bo'zdan, kimdir Asakadan, nima qilasiz? Yolg'on gapiryapsiz. Sahnada Anjon viloyatidan tashrif berilgan. Anjon viloyatidan tashrif berilgan. Beklar jamoasi. Bo'ldi, qarsa kelinglar, boshqami? Ya assalomu alaykum azizlar, beklar jamoasi yana bojalar. Community'da. Aziz muxlislar, bizi Toshkentga kelishimiz o'zi qiziq voqea bilan boshlandi. Vokzaldan tushimizga jamoamizni 4 yigit orqamizdan shunaqa quvladi. O'shanda bildik bizi Toshkentni tan tanimasligini. Hey, mana bojalar community kelmaganimizga ham ancha bo'pti. Mana yangilik bo'lib ketdi community. Yo'q, to'g'ri. Mana shu ikkita boshlovchi o'ziga yangi kotib olibdi ishga mana. Ey, u kotib va u qizlarga ishlatadilar yani so'zi. Adashib ketdim, men uzr. Mana shu ikkita boshlovchi o'ziga yangi kotib olibdi. Ey, kotib emas, bu talib bu. Bozalar kamerada kuzatasi bor-ku. Bir jamoalar qiynalib ketyapti deb, muxlislarni kuldiraman deb. To'g'ri. Kelinglar boshqacha qilamiz. Bugun sizlar gapiringlar, biz kulaylik. Qanday bo'ladi? Mana, akalar, gapiring. Yaxshi, zo'r. Qarangiz, zo'r. Siz gapiring, akalar, kasinchi. Ya, eski bu, eski. Ya, sayang. Mana, ko'ryapsizlar, mana kuldirish oson emas, sal paddashga qilib turaveringlar. Men qani otabek. Bu kuldirish uchun odamda litso bo'lish kerak. Ammo nima litso, men kalichmi mana? Taniqliroq litsa bo'lish kerak. Mana misol uchun Dilshod Mirzo Mulodov aka, iltimos, qardeshkaga chiqib turing bitta endi, keling. Qarsak, qarsak, qarsak. Mana Dilshod aka. Ha, biz hazil qilganda siz temp berib turasiz. Hali ha degan joyiga qo'shib turasiz. Faqat ha mi? Faqat ha. Mana bolalar sahnaga chiqib oldiga. Ha. Bugun zo'r hazillar qo'yamiz-da. Ha. Bozalar community hamma chiqiblarimizni qoplaydi. Ha. Ha, akalar. Hamma jamoa chiqmas. Dilshod aganini bo'lsa, Jahon aka bo'lsa, Jahon akani gapiradi. Men bugun bu odamni maqtamoqchiman. Maqting. Men maqtayman mana. Kuni kecha sevgan qizim bilan shunday Toshkent City ga ketyapti, mashinada o'tar Toshkent City ga bordi aka. Ha. Juda ham go'zal qilib yuborganda shunday Toshkent City ga borib, kafega kiramiz deb ketyapti. Ey, to'xta. Maqtamoqchiman dedim, maqtamaysanmi? Siz yaxshi tushunmadingizmi? Maqtamoqchiman dedim, hali planda aka u. Rahmat. Sevgan qizim deganda. Sevgan qizim. Sevgan qizim deganingizga esimga tushib ketdi. Kecha. Hop. Kecha Toshkent City'de sevgan qizim bilan yursam mashinada shunday. Nima yolg'on gapiryapsan? Qanday sen Toshkent City'ga borasan? Kecha gatsingsa uxlading-ku, nimaga kerak xalqda aldi? Undan tashqari Toshkentda seni qiz yaxshi ko'raman. Yuzingni qara, basharani qara. Qishloqda ham hech kim sevmaydi desan, yolg'on gapirmaylik, qo'y. Normalni gapiring. Qishloqda meni Nargiza sevadi. Qanaqasiga sevmaydi? Hech sevadi. Mana ishonmasangiz ko'ring mana, qarang. Nargizaxon, meni sevasizmi? Sevmayman, ko'rdingmi? Sevmaydi seni deyapti. Ey, mana san'atkorlar kelibdi. Bu san'atkorlarga hazil qilish kerak. Endi to'g'risi improvisatsiyaga siz kuchliroqsiz. Kim kelishini bilmay hazil qilmadik. Shunga bir hazil o'ylab qo'ying aka. E'tibor bergan bo'lsanglar, Mahsur aka ham kelibdi. Iltimos, bitta turib bering. Yulduz Qarsakdan, Andijondan. Hop. Aka, siz uchun san'atlaringizni shunaqa hurmat qilaman aka, maza qilib eshitaman ko'rsalaringiz. To'g'risi, Mahsur akaning o'rniga Ilhom Farmonov kelganda zo'r hazil bor edi. Qani. Ilhom Farmonov kichkina dedi-yu. Kichkina kichkina demanglar, lekin burgani ham kichigi yomon chaqadi. Ana improvizatsiya. Burga deganingizga aka, qishlog'imizga yomon burga bosib ketibdi. Nima yolg'on gapirasan? Yaxshi yo'q qishlog'i. Mana bu yo'q joyda-yu. Ey, rostdan aytayapman. Mana ishonmasang o'zing ko'r. Seni ham burga chaqayaptimi? Yo, chaqmayapti. Dash burga ham chaqmaydi seni, bora qara. Ey, akalar. Shu hamma bozorlar kamutidan keyin hammaga sovg'a beradi-yu. Ha. Senga siz yaqinroqsiz, dustaga so'ray, sovg'a bersin. Dustaga qanaqasiga men yaqin bo'laman? O'tingda. Ey, yaqini siz aka. Ha, ha, kamandan jamoani katta sifatda men o'zim gapirishim kerak. Sovg'a so'rang, ijolatdan. Dustaga mana kuz ham kelyapti. Mana sovuqdami, oyoqlarim bormi, tizzalarim qandaydir, mana boldirlar sanchiq turib. Ey, sovg'ani so'rang aka. Endi birdaniga so'ramaysan, sekin katta ayladim so'raysanlar. Unaqa bo'lsa, biz o'z sahna ko'rishlarimizni boshlashdan avval Jahongir Poziljonovga umuman aloqasi yo'q gap bilan boshlaymiz. Mana mushuk bo'lib oldim, prostak mashinaga kelib oldim. Ketdik! Yana bir bor assalomu alaykum azizlar. Mana shunda yuqori kayfiyatda beklar jamoasi o'z chiqishlarini boshlaydi. Demak, bizda ilk sahna ko'rinishi ko'ramiz. Umri davomida faqat fonogrammada qo'shiq aytgan inson. Yo, Jahongirga kelmabdi bugun, keyingisini e'lon qilaman. Azizlar, biz mehmonxonadan chiqib zo'r uyga kelayotganimizda taksida mana bunday holat yuz berdi. Haa...
Assalomu alaykum. Bozorlar community'ga. Tashabbus. Bu yoqdan o'tish. Mashina urib yormasin, bu yoqdan keladi taksi. Ha. Qayga? Bozorlar community'ga. Qaytdi u. Aka bu yoshda hazillashadi. Bozorlar community'ga. Qayda? Hali borga baragan yon boshdagi borishadi. Azizlar, biz ko'pchilik tushunmagan reklamani tushuntirib bermoqchimiz. Olib ko'r. Olib ko'r uni, yema buni. Qarang, Dilshod aka, biz oldin odamlardachi farosat yetmaganda, biz sovunni yerdi ekan. Shampunni ichardi ekan, yaxshi ham shu reklamasi shundan keyin mana ovqat yeyapmiz, choy ichyapmiz. Azizlar, davom etamiz, bizda show biznesga mukkasidan ketgan inson. Ey aka, hali gapirishadigan sevgan qizingiz bor-u? Kecha Toshkent City'da boshqa bola bilan ko'rdingmi? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Ishonmaysizmi? Ha, qani. Mana aka tarqab ketibdi-ku hamma yoqqa. Ha, bu PR bu. Azizlar, davom etamiz. Bizda boshlig'iga umuman paxta qo'yishni bilmaydigan xodim. Assalomu alaykum, o'rtoq boshliq, kastim zo'r, yomon yarashibdi degan. Assalomu alaykum. Oyoq kiyindi yomon. Yo'q. O'rtoq boshliq sevgan qizi shunaqa tini, shunaqa yaxshi ko'raman. Ko'ramiz, bizda qo'shiq matnini to'g'ri tanlay olmaydigan san'atkor va qo'shiqning ma'nosiga umuman tushunmaydigan muxlis. Dardli qo'shiqlarimiz sizlar uchun. Dala dashta tindish, mehmon bo'lib keldi qish, qish emas u qor bobo. Soqollari bor bobo. Uyda bezalgan archa, tepasida parcha, atrofida aylanib, qo'shiq aytadi barcha. Nima yig'layapsiz aka? Qish haqida qo'shiq aytmi, o'zi uyda gaz yo'q. Rahmat, rahmat azizlar. Biz chiqishlarimiz so'ngida nima demoqchimiz? Mana shu bojalar community ko'rsatuviga mana kecha kuni Dilshod aka ham telefon qilib, iltimos endi bir senlar communityga chiqish ber, sizlar juda ham tajribali jamoasan, bir community saviyasini ko'tarib ber deb aytdi. Endi nima yolg'on gapirasan? 2 kundan keyin qizi bor, shunga chaqirdi. O'zidan chaqirmadi. Haqiqatda aytishdan hech ham qo'rqmaydigan jamoa. Hurmat bilan, Beklar jamoasi. Chiqadigan avvalambor xush kelibsiz. Ko'rsatuvimiz oxirgi vaqtda siz bilan suhbat qildik, chunki sababi tasvirni o'sha nimani ochib beradigan asosan kompozitorlikchi juda ham kerak. Har ayniqsa kompozitor menimcha siz baribir o'sha yerdagi aktyorlardan ham ilhomlanasiz, to'g'rimi? Albatta, albatta, musiqa o'sha nimani holatni ochib beradigan narsa bu musiqa. Albatta, keyin o'sha kompozitor o'sha tasvirdan, aktyorlar mahoratidan, o'ynash mahoratidan hammasidan ta'sirlanib shu musiqa yaraladi. Siz masalan aktyorga qarab musiqa yaratasiz, to'g'rimi? Holatga qarab. Holatga qarab, yo'q, asosan holatga ham qaraydi, baribir o'sha holatda masalan Shohid Uzoqova o'ynayotganda boshqacha sizga narsa keladi, to'g'rimi? Agar men u rolni ijro etsam, boshqacha keladi. Endi qaysi savol g'alati bo'ldi? Shohid Uzoqova o'ynasalar, biz ochiq jiddiy rol o'ynayotlar, yig'ratgan. Siz o'ynayotgan bo'lsangiz, xuddi shu holatda hozir kulgili qilib qo'ymaysizmi? Yo, baribir kulgili qilmaysizlar, nu baribir liniyasi qanaqadir boshqacha bo'ladi. Masalan, Javlon Shodmonovga qanaqa yaratardi sizni? Tasavvur qiling, shu bola jiddiy rolda o'ynayapti. O'tdi mana. Ozgina past notada o'tiradi. Ting ting ting. Yo. Haqiqatan ham Javlon Shodmonovga ozroq turavering siz bugun birinchi planda. Agar bir taklif bo'lsa, bir kinolarga taklif qilsalar, bo'ldi, yaratib beramiz. Jonli ham bera olasiz hozir qanaqadir, to'g'rimi? Hozir biz sizga bitta voqea ko'rsatamiz. Siz o'sha voqeamizga ozgina iltimos kompozitorlik qilib bersangiz, ozgina musiqa yaratib bersangiz, shu sahnamizga. Agar iloji bormi? Mana tomoshabinlarga ham qiziq bo'lsa kerak, to'g'rimi? Endi o'zi odatda u garmoniyadan iborat bo'ladi. Bu hozir men aytib beradigan narsam u letsema bo'ladi. Bir ohangda bo'lib qoladi-da. Endi mayli, agar birinchi marta bo'ladi bu narsa. Sizga musiqa ham yozib bo'lmaydi. Sizga musiqa ham yozib bo'lmaydi. Yana birinchi planga chiqasiz. Dilshodjon yozib beray qo'yaymi o'zi. Yo'q, men qarang, baribir hamma narsaning o'zining o'rni bor. Siz xudo xolisa kelajakda zo'r rol o'ynaysiz. Hali siz hali buyuk insonlarni. Men endi san'atga kirib keldim hozir. Ishonch. 2 kun bo'ldi ketgan. Shu ishonch. Hali hammasi oldi. Hali hammasi oldi. O'zi bugun 2-kun san'atga chiqqan. Kirgan o'zi. 60 dan keyin gaplashamiz. Demak,